Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun e'tiboringizga taxallusi bilan tanilgan o'zbek mashhurlarini taqdim etamiz. Xo'sh, ularning asl ismlari nima? Demak, Sagdiana asl ismi Oksana Nechitaylo. Hozirda Sagdiana Rossiyada yashab ijod qilmoqda. Xonanda Shahzoda haqiqiy ismi Zilola Musayeva. Asli Farg'onalik. DJ Piligrim asl ismi Ilhom Yo'lchiyev. Parizoda ansamblining asoschisi. Asl ismi Dilnoza Shermatova. Kaniza asl ismi Shahrizoda Ahmedova. Xonanda Mustafo, u ham buni taxallus qilib olgan. Asl ismi Zohid Yusupov. Dilso'z asl ismi Go'zal Jumaniyozova. To'ng'ich qiziga u Dilso'z deya ism bergan. Afruza haqiqiy ismi Dilafruz Rustamova. Shahlo Rustamovaning qizi. Sanjay asl ismi Sanjar Javberdiyev. Xonanda Jasmin hujjatdagi ismi Madina Fayzullayeva. Bahora Arslonova asl ismi Gulbahor Arslonova. Yakson haqiqiy ismi Shohrux Jo'rayev. Imona G'ayratova asl ismi Mahzunabonu Ahmedova. Alixon haqiqiy ismi Nurmuhammad Husniddinov. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.